Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, akalar sizlar bilan ukalar Muhammad Ali, Aliyus kanali. Akalar bugun xullas sizlar bilan Namangan viloyatidamiz. Namangan viloyati Norin moshna bozori xullas akalar. Chiroyli bo'laklar esalomon ko'rishib turibmiz. Xo'p, aka xullas e'tiborlarga xudo xolasa bugun Matizlardan so'mga qilmoqchiman. Norin moshna bozorida hozir ko'ramiz Matiz narxlarini. Vaziyat qanaqa? Arzonlaridan bugun chiqqanmi, yo'qmi? Ana shularni pulni akalar so'mga qilaman. Iloj bo'lsa dehqonlarni olaman. Nasiyaga savdo qilib beraman uka. Cho'daydi 1000 puli bo'lsin, 1.5 ming puli bo'lsin uka. 500 puli borgan bank qilib tashlayman uka. Telefon qilishaversin degan akalarni moshlarni so'mga qilaman. Matiz MX 5 lardan arzonlaridan ko'ramiz. Videoga like bosib qo'yishingizdan chiqmasa kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 150 ming obuna chaqirib ketyapmiz. Xudo xolasa bugun havo juda ham chiroyli bo'lyapti. Norin moshna bozoridamiz akalar. Menimcha yomg'irdan boshlab yuborsa kerak abitdan keyin. Bu so'yimgan akalar ertaroq bo'lyapti. Xudo xolasa hali xudo xolasa mana akalar ertamangi birinchi videolarimizdan biri. Boshlab yubordik. Arzonlardan ko'ramiz Aliyus kanalida arzonlar. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zeriktinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldin desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Xo'p, akalar, boshladik Matizlardan, so'raymiz egalaridan sekin-sekin. Xo'p. Chep sizdami mashina? Xush ko'ryapman buni. Narxim bilib ketsam-chi, aka? 2008. Yili nechigin? 2009. 2009. Akalar, ma'lumot to'rni bilib qo'yasizlar, 2009-yilgi Matiz MX-ni. Xo'p, 3000 qancha degandingiz? 3800 dollar qo'yishdi akalar, mana sizlarga mashina bozoridan birinchi mashinamiz, albatta ma'lumot to'rnida. Xo'p, endi so'raymiz akalar, yana bundaroqqa yurib-yurib. Assalomu alaykum, akalar, charchamasizlarmi? Sizlardan mashina? Yutki qo'shib ko'rayman buni. Shart bo'lmasa narxini bilib ketaman aka mashina. Narxi 3800. Yili chi? Yili 2012. Akalar 2012 yili 2012 ekan narxi 3800 dollar qo'yishdi. Nomer qo'ymaysizlar? Charchamaysizlar. Xo'p, stalnoy bor ekan. Assalomu alaykum, shep. Sizdan mashina? Ha, menda. Qo'shib ko'rayman buni? Yo'q, yo'q, kerak. Nechchi o'zi bu mashinangizlar? Narxini bilib ketaman. 2007. 2007. Narxini nechchi bilyapsiz? 3800. Akalar 3800 dollar 2007. Hozir faqat yili pastlardan so'rayapman akalar. Pastga tushaman egasi ruxsat berganlardan. Nomerlarni yangilardan akalar olamiz. Aka sizdami mashina? Nechchi buni yili? 2006. 2006. Nomer qo'yasizmi siz? Telefon nomerini qo'ysangiz, polni ko'rsatib ketaman mashinangizni. 2006. Ruxsat yo'qmi buni? Yo'q, tayyor. Tayyor mashina. Kelasiga qanaqa? Polni tomdan. Asist qilingan. Akalar 2006 polni kelasiga qilib qo'yishgan ekan, tomdan pasini chora qilib. Qayt mashinasi bu? Namanganmi? Shahardami? Shaharda mashinasi. Dehqonchilik. Tirikchilik. Yaxshi. Akamizga mashina tirikchilik. Probegi bormi yo'qmi aka? Bor, 420 ming. 420 ming. Oldi ochiqmi? Akalar 2007-da bu, 2006-da akalar 2006-da mana sizlarga videomiz bosh yopib ketyapman ekan. Hozir ko'rsatib o'tyapman buni. Oppoq svetda, tomdan past pol kelasik ekan. Mana kapot osti. Gazi bor, motor ko'rinishlari yaxshi. 65 talik metan temirmi? 29-yilgacha suravgan akalar, temir metan gaz balon. Ana balonlarni bir qator ko'rib ko'rasizlar, holati yaxshi. Namangan shahrining mashinasi edi bu. Sinam chixollari bor, polik joy-joyida, linoleum qilib qo'yishgan mashinani. Ana salonlari chiroyli holatda. Magnetofon pechi ham yo'q ishlaydi aka. Hamma yo'q ishlaydi. Magnetofon pechi ham yo'q ishlaydi. 420 ming mashinamiz probegi bor edi. Aka benzinga ham, gazga ham mashinamiz yuradi, ishlayapti. Pullargacha. MX bu pol lyuks, ya'ni eshiklari knopkaligidan. Orqa eshik nima? Urushmay. Yaxshi. Ashida poluks o'sha. Ana salonlar. Anoch aka, pulti ham bor deyapsiz buni? Pulti bor. Pultigacha bor. Ha, 5 ta.
Akalar, sizlarga pulklarigacha bor ekan mashinamiz. Yaxshi. Orqa ochilsa bitta ochib qo'ying. Zapaska balon bo'lmasa kerak-a, bormi? Zapaska balon yo'q. Bitta choklarni ko'rib qo'yamiz mashinani poli bilan. Qani? Xo'p, mashinani mana kelar choklari. Mana. 2006 yilda mashinani qaytarib o'ting. Mana pollarni bir qator ko'rib ko'rasizlar. Holati yiliga yarasha kelar. Sizlarguncha ko'rinmayotgandir, lekin menga ko'rinyapti. Holati endi yiliga yarasha. Xo'p, 65 tarterniyotdan gaz baloni bor. Ikkita kolonka qo'yamanchilar, lekin mana kolonkaga duskasi ham tayyor ekan. O'zi zavodchiga kolonkalar bor aytdi. Ishlaydi ular, gap yo'q. Shep, hadavoy motor korobka nima deyapti endi bu mashinada? Xo'pmi? Shep, dokument qilib ishga chimida uradi. Yaxshi. Nech pul ekan narxi? Narxini 3200 dan tushib beramiz. 4-5 shunki ekan. 4-5 shunki. Narxini akalar 3200 dollar qo'yishdi, ana shundan kamini qilib beramiz uka deyshyapti. Yaxshi, kami bor ekan xullas akalar 3200 dan ham. Aka, bo'laveradi, yer bo'yida ekan. Ho, xolasi nomiga o'tib olsin, olsin. Xolasi genda minib yursin. Genda minib yursin. 5000 so'm tushmadimi hali narx? Domiga o'tkazib olsin, 5000 so'm. 5200 so'm hali ashin turibdi. 950 ming so'm bilan generalni qilib beraman. 950 ming so'm, uji minib yuradi. Gap yo'q. Yana tugasa yana ham qilasiz. 3 yillarga tugasa yana qilib berasizlar. Gap yo'q, joylar sog' bo'lsa. Samiglansach 5200 ming so'm pul cho'ntagida qolsin deyapsiz-da. 1 million cho'ntagida qoladi, 1 million 200 ming. Gap yo'q. Xo'p. Qancha qildi qo'l qisgani bugun bozorda? Bermaganingiz. 2500 sotmaysiz. Nasiyagacha variant bank. Bank qilib beravering siz, o'yinga tushib ketasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bank ham qilib beradi. Bir azroq pulga chiqsa kerak azroq. 1.5 ming puli bo'lsa chiqadi. 1.5 pul bo'lsa chiqadi. 1.5 ming pul. Akalar, xo'p. Yordam berasizmiz? Ha, yordam. Akalar, mana sizlarga akamizdan chopki mana sizlarga varianti bombasini aytib qo'yibdi. Uka olasin, nomiga ovosa boshlanadi. Xolasin genda yo'lsin. Xolasin naqd pulga olsin, xolasin. Nasiyaga 1500 dollar puli borga bank orqali mashinani nomiga olib o'tib beraman deyapti. Eng qizig'i egasini o'zi yordam bergan ekan bank qilib olishlarga. Telefon qilsa qaysi bankdan kelishasizlar, to'g'rimi? Gap yo'q. Nomeringizni aytib bering. 93li. 662 2090 raqamlariga telefon qildinglar. Charchang sayda ovoz bersa. Amakim sizdanmi? Evet, uxlayaptimi shef? Gap yo'q. Sizlardan emas mashina? Ha. O, bakalar ichida egasi borlardan uxlamayotganlardan so'raymiz endi. Assalomu alaykum. Shef tashmayasi Mardan Maqvat. Sizdanmi mashina? YouTube ga qo'shib ko'ray buni. Narxi bilib ketay unda. Telefon nomeringiz kerak emas menga. Prosta mashinangiz yili bilan narxi bilib ketaman. Xalq prosta ma'lumot bilib qo'lsin deyman-da, aka, narx-navo. 2 million qancha? 3 ming kam bor. 2 million 3 ming kam bor deyapsiz. Gap yo'q aka. Mana sizlarga polni kasi qilingan mashina 3 ming kam bor, lekin 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Akalar, nomerni olmasa ham shab ketib borsa bo'ladi, lekin sizlar uchun ma'lumot bo'lib qolsin deyapman, xolos. Qanaqa yili, narxi qancha, prosta bo'layotgan vaziyat bilib qo'yinglar mashina bozorida shu. Barcha sizlar uchun. So'raymiz. Assalomu alaykum. Tamam, charchamayapsizmi? Sizdanmi mashina? Mandan. Qo'shaveraymi buni YouTube ga? Gap yo'q. Nechi yili? 2008 MX Pollux ekan bu. 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Qayerda mashinasi amaki bu? 3-inchi mashinasi. Akalar, 2008 klassikasi bormi yo'q? Klassikasi chastishi bor. Qaysi ishida? Yetib-yetdi. Ishilarda, ne? Ishilarda, bu yer bu yerda, chaqachuqqa joyda bor. Oldi orqa peshat. Oldi orqasi peshat mashina. Yangi. Yangi balon qo'ygan sotda. Ko'rsatib qo'ying. Akalar, mana 4 ta balon yangi holatda ekan. Bu Namangan viloyati 3-inchi avtomashinasi ekan. 31-yilgacha. 65 talik temirmi? Temir. Akalar, 65 talik temirdan gaz baloni bor mashinamiz. 31-yilgacha ekan surov kodnisi. Tayyorovkalar qilib qo'yishgan, shoxlari bor. Zavodskoy shoxlari? Zavodskoy. Probegi qancha edi buni? 609. Akalar, mashinamizni mana gap spotdan 609 ming probegi bor. Xo'p, salonga kirsak, chexol joyida, polik joyida. Patologlarimizga mana qanday kojlar tortib qo'yishgan joy-joyda. Xo'p, nimasini ko'rsating yana? Hadavoy korobka motorlar javob bermaganki? Yo'q. Motorni tasvatgan jang, haqiqatda. Yaqinda motor qilib qo'ydingiz. Qancha ketdi motorni o'ziga? Yo'q, kolsavat qildik. Ha, kolsavat qilib qo'ydinglar prosta. Tushunarli. Xo'p, farq tomondan polni ko'rinishlar akalar. Buni 65 talik gazi. Surov godnisi 31-yilgacha dedingiz-a buni? Pollari yaxshi yiliga yarasha, chiroyli holatda pollari. Yaxshi. Xo'p. Tushunarli. Dehqonchilik mashina? Nomingiz-a? O'zimizki. Dokumentiga javob. Javob. Gap yo'q. Akalar, mana o'zlari minib yurgan mashina dehqonlar, endi garantiya berish holatda rasmiyatda yo'q deb. Yo'q. Bor bo'lsa bor, yo'q bo'lsa yo'q. Rasmiyatda yo'q. Gap yo'q. Nechun bunlar, hamak?
Buni 3600 kelishtirib beraman. 3600 kamini qilib berasiz. Akalar 3600 zo'r bozorga qo'yishdi, ana shundan kamini qilib berishar ekan. Qancha qildi qo'liq tushgan amak, sir bo'lmasa? 3000 qildi. 3000 ga bermadingiz. Bugun qildi? Akalar, bugun mashina bozorida 3000 dollar qo'yishgan ekan, buni sotishmayapti. Nasiyagami deb qo'y, nasiyaga. Kishilarga faqat. Agar mashina dehqonchilik, o'zlaridan qolar gap yo'q. Ko'pchilik dehqonaklarimiz nasiyaga savdo qilib berishmaydi. 3000 ga berishmayapti, qo'shganiga berishar ekan. Nomeringizni aytib qo'ying endi. 93. 673. 90-06. 90-06 raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchimi, savol bersa. U 5 tegasi yo'qmi-ke? Sizdanmi? Qo'shib ko'ray buni. Necha yil? 8. Agar 2008, 5 ta 5 konteynerdanmi aka bu? Afsuski, konditsioner yo'q edan ekan. Best lyuks bo'lish kerak lekin bu. Agar aytaman, best lyuks bu. Yaxshi. 2000 necha yil? 2008. 2008-yil ishlab chiqarilgan. Mana shu yerda? Mana shu yerda bir qarich. Yanach. Bo'ldimi? Qolgan joyi tozda. Aytinglar, kira. Kirasiz kattaroq ashta kirilib o'chdi ekan bir qarichi, qolgan joylari bu yer bu yerda mana shulasi bor ekan. Xo'p, nimami? Metami bu? Metani 65 tali. Agar metani bor. Xo'p. Dehqonchilik mashina. O'zim ishga borib yurganman. Mening yurgan mashinasi gap yo'q, agar sizlarga dehqon ekan bunisi ham. O'zlari ishga minib kelib yurgan mashinasi ekan. Gazi bor mashinan. Qayerdagi mashinasi o'zi bu? Namangan shahrining mashinasi. Qo'yib olar ekan-da balona, xullas, olgan odam. Akalar, shu kami balo mana, ketdi o'sha akalar. To'rtta balon qo'yib olish kerak ekan, yetib kelib qopti. Tayyorokasi bor. Shunga qilinmagan. Shoxlar radnoymi, zavodskoy? Radnoy shox. Probegi qancha buni? 259 000 mashinamiz probegi bor. Xo'p, sinyamiz shixollari joy-joyida, poliklar bor, podushkalarga qatib qo'yish bilan qilib, magnitofonlari ishchi holatda. Bultsli. Bechka-bechka ham yig'ishli. Hadavoy korobka motor. Hadavoy korobka muammo yo'q. Muammosi yo'q. Akalar, hadavoy korobkaga rasvoti yo'q ekan. Yurishtirishga javob ekan. Temir beton gaz bor. Pollari yaxshi ko'rinmayapti, lekin holat yaxshi, o'rtacha holatda. Ikkita zavodskoy kolonkasi joy-joyida hamda mana tom polni akalar choklar. Nech pul deymiz endi, boy aka buni? 3500 dollar akalar qo'yishdi. Kami bor. Nasiyagach. Nasiyaga 1-2 oyga. 1-2 oyga. Qancha pul borga berasiz? 1.5. 1.5 pul borga beryapsiz. Akalar, xo'p, 1-2 oygacha 1500 dollar pul borga buni nasiyaga savdo qilib berishyapti. Kelishilgan summa mana shu 1-2 oygacha uzib yuborishga. Oldindan 1.5 ming pul. Bank qilib bermaysizmi aka, xabaringiz bo'lsa agar? O'zi bank ishlaymi? Bank ishlaysiz. Gap yo'q, qilib berasizmi bank? Bank qilib beraman. Qancha pul borga chiqadi? Kakraz ishlaysiz ekanda. 1000 pul borga. 1000 pul borga chiqaradi. Agar mana sizlarga bank xodimining mashinasi, bankga meni bor kelib yurgan mashinangizda bu, to'yiz aytmoqchi. Akalar, 1000 pul borga bank orqali necha yilga chiqarib berasiz? 1 yilga. 1 yilga. Premyerda qanchada tushadi o'rtacha? Qanday bo'ladi? 300 dollardan. 300 dollardan. 1 yilga deganda, akalar, 1 yilga 1000 dollar pul borga 1 yilga bank chiqarib beryapti mana bank xodim mana shu yerda. 300 dollardan u yoq bu yoq akalar. Pul chiqarib beryapti oylik to'lovlari. Yaxshi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94lik. 064. 0220. 02 20. 20 raqamlariga telefon qilinadi. Qaysi bankdan chiqarib berardingiz? Aka, biz o'zimiz bankdan chiqmaydi, boshqa bankdan chiqarib beramiz. Deya boshqa bankda. Gap yo'q akalar. Telefon qilinadi. Charchimi, savolingiz bersin aka. Xo'p, akalar, yuramiz endi pastroqqa qarab, egalaridan so'rab. Stalnoyda gaz yo'qmi ekan buni? Sizlardan emasmi shu? Necha yil? Mashinangizni olaman boy aka. 2015. Akalar, mana sizlarga 2015-yilda ishlab chiqarilgan oppog'idan. Mana. Yaqpas hammasi bor. MX-da. Kirasi qanaqa boy aka? Yaltilaydi ko'p. Bitta bor, bitta. Hali. Bu yer bu yerda bor. Yaxshi. Nima nomasi? Nimami? Polluxmi bu? Ha, Prasto bu. 40 Prastoysidanmi? Akalar, 40 Prastoysidan mana sizlarga. 2015 yili. Probegi qancha? 334 000 ekan-a? 334 000 mashinamiz probegi bor. Qayerdagi edi mashina? Shahardagi. Akalar, hozirda mashinamiz Namangan shahrida. Asl kelib chiqishi Toshkentdan olib kelishgan ekan buni. Ana. Polning salonlari
poliklar bor, linoleumlar qilinmagan, sinamiz shixoli ham yo'q ekan. 330 ta uning mashinamiz probegi bor. Magnetofon pichi hamma yo'q ishlaydi-da? Gap yo'q. Hammasi joy-joyida. Tayyorga qo'yishgan. Hozir buni olaylik oldin. Keyin uni ham qo'shib tashlaymiz. Xo'p, mana salonlari polni ko'rinishi. 65 tali gazi bor deyishdi buni. Xo'p, yili 2015 pollari yaxshidir-a buni? Ha, urilgan yo'q. Bitta raqamini ochmaylik ko'rsatib qo'yadi. Orqaga ochasan, qon bor. Qo'yavering, kalti yo'q bo'lsa ochmay qo'yavering. Yaxshi, nechta bo'lyapti buni aka? 4000. 4000 kam bor. Sizga. Siz obunalingiz kecha. Alius kanal uchun deb qo'ying-da. Ha. Alius kanal uchun arzon. Yaxshi, hamma o'zbekchada. Gap yo'q akalar. Alius kanal uchun 4000 dollar qo'yishdi, kamini qilib berishyapti. Bu nasiyaga bob yo'qmi? Beraveramiz. Qancha pul borga berasizlar? 2500 pul bor akalar, o'zingizlar kelishu variantga bankni aralashtirmasdan. Farqi yo'q, bankdan bo'ladi. Akalar, 2500 dollar puli borga nasiyaga o'zingizlar kelishu variantga savdo qilib berishyapti. Uka telefon qilsa, xohlasa kelishib qolsa bankga ham savdo qilib beramiz deyishyapti. Xullas telefon qilinib o'radi. Nomeringizni aytib qo'ying keling endi kuldirmasdan. 93-lik. 002. 02 00. 02 00 telefon raqamlariga telefon qilinib o'radi. Gap yo'q. Bu chi nechchi bo'linglar? 2005. 2005 stalnoy svetda. Polni qilib qo'ygansizlar buni? Akalar, polni kelasi 2005 stalnoy svetda. Bu mashina qayerda keyin, aka? Bu Toshkentdagi dokumentlar. Men ham Toshkentdan olib kelgansizlar. Dokumentlarga javob. Ha, javob. Xo'p, bu pol lyuksdan ekanda, ha? Konditsioner bor demay aytdim, aka? Konditsioner bor. Hammasi bor, konditsioner, gap yo'q. Ishlaydi, aka, konditsionerlari. Akalar, lyuks konditsionerdan ekan buni chi, akalar, mana sizlarga MX-ni, akalar, chista lyuksdan. Konditsionerlar hammasi ish holatda ekan. Mana polni salonlari, sinamiz shixollari, polik bor, linoleum qilinmagan. Probegi 570 000 yurgan ekan, aka. 574 000 yurgani bor ekan. Hadavoy motor korobkaga javob bunga. Akalar, mana polni salonlari, hammasi joy-joyda. Kalpilari ham bor ekan-da, buni olib qo'ygan ekansizlar. Balonlari holati yangi, holati yaxshi holatda ekan. Borqalari yopiq mashinani. Kraskasi nima dedingiz buni aka? Usti bo'ladi. Polni qilingan deganingiz, aka. Tomdan pasti. Tomdan pasti asish tiqib qo'yishgan ekan buni. Nechta pul deymiz shtiriga buni aka? 2800. 2800 kami bor. Kam bor. Nasiyagach? Bo'ladi, kirishamiz. 2000 pul chiqaradi. Qarang, bank qilib bersangiz qancha chiqadi bu? Qancha chiqarsan bo'l? Xushomoyga qarang, 500 pul borga chiqadimi mash bank bo'lib aka? Qancha pul borga chiqadi? 1000 pul borga chiqadi. 1000 pul borga. Akalar, xo'p, afsuski 500 pul borga chiqmas ekan, 1000 dollar puli borga bankdan akalar mashinani nomerlarga olib o'tishlar mumkin ekan. Yordam berasizmi bank qilib bersangiz? Ha, albatta. Gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-lik. 002. 002. 02. 02 00 telefon raqamlariga telefon qo'ndiradi. Akalar, mana shu ikkalasini mana bitta oqini mostalnoysini akalar bitta olib qo'ydim sumkasi. Bitta telefon raqam, unisiga ham, bunisiga ham javob beriladi. Telefon qilinaveradi. Mana 2500 pul borga o'zaro kirishib variantga beraman dedi. 2015 yili. Mana 1000 dollar pul bor ekan, xolalar, bank orqali savdo qilib beramiz deyishdi. Yaxshi. Bosingizlar, o'y, davom etamiz. Oppoq ekan. Ravonmi bu? Assalomu alaykum. Sizdanmi shep? Xo'sh, o'rayim YouTube buni? Alaykum assalom alaykum. Qo'lingizni olib qo'ying. Nechchi yil? 9. 2009 mi? 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ana sizlarga. Hayt mashinasi bu? Yangi Qo'rg'on. Yangi Qo'rg'onlik. Probegi bormi? Bor, 179. O'zinikimi? Ha, o'ziniki. Radnoy, halo. Radnoy. Ustoz, ustozga bor ko'rsatasizmi? Ejoba. Yaxshi, akalar, Yangi Qo'rg'onning mashinasi 2009 deyishdi, probegi 179 ming yurgan ekan. Poliklari bor, sinamiz shixollari joy-joyida, mashinamiz linoleum qilinmagan. Mana, polni salon. Yaxshi. Xo'p. Oldi ochiqmi? Balonni yangi qo'ydingizmi? Maladis, akalar. Mana sizlarga balonni yangi qo'yib qo'yishdi. Balondan ham yemaysizlar. Yangi balon. Hadoy korobkalarga javob deyishyapti. Mana akalar, ko'rib ko'rasizlar. Gazlar joyida 2009-dagi yili. Sezon akkumulyatorlar, motorlar ko'rinishlari. Motorga javob deyapsi? Rasoti yo'q. Rasoti yo'q, motorga javob. Kelasikasi so'ramadim, aka buni qanaqa edi? Tomdan pasti deb qo'yaveraman. Tomdan past polni sepilgan. Asish tiqib qo'yishgan akalar. Tomdan past polni kelasga mashina. Tayyorovkalari bor orqada. Zapaska bilan bu narsa yo'q bo'lsa kerak. Zapaskasi yo'q, gazlari bor, temir. Temir metan gaz baloni bor. Nech pul deyapmiz buni? 3300. 3300. Dokumentga javobmi? Javob. Nomingizdan? Nomimda. Gap yo'q, 1000 yurgan mashinangiz.
Akada o'zlari nomlari dokumentlarga javob bergan mashinasi. 3300 dollar, to'g'ri eshitdimmi? Kami bor. Kami bor. To'liq qisqana qancha qildi? Ya'ni 2800. Bugun qildimi? Ha. 2800 shtirga beryapsiz. Ha, bermadim. Qo'shganiga berasiz. 3000 beramiz. 3000 dan kami yo'q? 100 so'm yetib beramiz. Gap yo'q, akada. Sunnatiga. 2800 ham demaymiz. 2900 ga beramiz deysak-da, akalar 2900 dollarga ana sizlarga Matiz akalar, MX 2900 da bu. Polyuksdan ishlaydi kunoklar hammasi. Gap yo'q. Xolasi nom 200 berasiz. Xolasiz gem berasiz. Nomeringizni aytib qo'ying shu joyga. 94li. Aha. 935 77 57. Akalar telefon qilinaveradi. Bir narsa so'rab qo'yaman, mana shu yerda akamiz nomer aytdi akalar. Xo'p, aytilayotgan nomerlarni qaytarib qo'yaymi yoki sizlarga eshitarli eshitilyaptimi? Shu haqida bir qator kommentga izohlar yozib qo'yinglar. Charchamang aka. Shep, sizlarmi mashina? Qo'shib qo'yaman buni. Nechchi yil? 2010 aka. 2010 stalnoy svet degan bu. Balonlar ko'rsatib ketdi birinchi, holati yaxshi ekan. Akalar hali yana yuradi bu balonlar, 2010 yil stalnoy svetda. Kelasi qachon? Qilingan polni. Ichiga o'tmagan. Qayerda mashinasi? Baliqchi. Baliqchi, Andijon viloyatiniki. Agar Baliqchi tumanining mashinasi Andijon viloyati avtomashinamiz 2010 edi bu. Motor, qadovoy, korobka javobmi? Gap yo'q. Xo'p, mana salonlari. Ko'rib ko'rasizlar. Dehqonchilikka mashina? Sanab siz oldin ko'rmaganman, mashina bozordimmi? Akalar, dehqonchi akamizga mashina, men yurgan mashinangiz. Tushunalik. Sinachi xo'llari bor, polik bor. 332 ming mashinamizning probegi bor edi. Ko'rib ko'rasizlar. Dehqondan so'mga qilyapman mashinani. Echiklar akalar lyuks holatda polni. Xo'p, MX da polyuksa bu, kanser yo'q. Kanser, beskanser. Beskanser. Tayyorlar joy-joyda. Ana polning salonlari. Yaxshi. Qadovoy, korobka motor javob paki? Bitta ochib bering. Xo'p, akalar. Xo'p, aytib o'tyapti uka, qadovoy motor korobkalarga javob deyshapti. Tomdan pasi mashinani polni kelasiga qilib qo'yishgan ekan. Xo'p, dokumentlarga javob paki? Dokumentlar javob o'zim nomimda, Davinning ismi, afamilyam qo'yilgan. Xolasi nomiga yozsin. Xolasi Davinning ismi minib yurisin. Kenot kolonka, pener maytifon qo'yilgan. Ikkita kenot kolonkasi, pener maytifon qo'yib qo'yishgan ekan. Ishchi holatda barchasi. Zapaska yangi. Yo, zapaska ham bormi? Yo, gap yo'qlar. Mana sizlarga yangi zapaska ham joy-joydagi. Diskasi ham bormi uning? Ha, diska. Diska balon akalar joyida. Pollari ham yaxshi holatda. Surok o'tmiz ko'pmi buni? 31 yilgacha. Gap yo'qlar. Xo'p. Aka, sotishga nech pul deymiz endi? Arzonroq aytdik, dehqonni mashinasi dehqonda qolsin. 2500 kami bor. 3500 kamini qilib beryapsiz. Akalar, 3500 dollar. Oh, ana akalar, shu dehqonlar ham variantga berib yuborishyapti, ey. 3500 dollar kami bor, uka plus variantga ham savdo bor ekan. Qancha pul borga berasiz? 1000-1500 pul bo'lsa beraman. Anjonlarga 500 pul borga berasizmi? 500 ga beraman. 100 anjonlar ekasiz, berib qo'ying. Akalar, xo'p, mayli, akamiz majburlash yo'q, aytib o'tyapti. Yana bir qator telefon qilib ko'rasizlar o'zingizlar. 1000 dollar puli borga o'zgaro keluvchi variantga savdo qilib berishyapti akalar. Bankda aralashtirmagan holatda, to'g'rimi aka? 6 oyga beraman. 6 oygacha, yarim yilgacha gap yo'q akalar. Mana sizlarga 1000 puli borga Matiz aka qollar. Xo'p, nomeringiz? 90-lik. 258 59 56 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Ishlaydigan nomerlar, ha? Kommentga yozsangiz, telefon qilsak tushalmayapmiz, o'chirib olib shuvolibdi deb. Ishlaydi, telefon qilishasiz, gap yo'q. Akalar, kanalga aytaman, obuna olib qo'ysizlar, mana shunaqa arzon narxdagi dehqonlardan Matizlarni olib qolasizlar. Xabar albatta xabardor bo'lib turasizlar. Keyin nasiyaga 500 puli borga, 1000 puli borga uka mashinani qilib beraman degan akalar ham mashinalari videolarini chiqarsam akalar ko'rib turasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shu yerda xayrlashib qolamiz sizlar bilan. Bugun Muhammad Ali bo'ldi, Ali Us kanali albatta sizlar bilan bugun Namangan viloyati Norin mashina bozorida syomkalarni qilib oldik. Akaxolar aytaman, like bosib qizg'anmaysizlar, kanalga obuna olib qo'yishda qizg'anmanglar akaxolar, xolosa xizmatdaman. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, kommentga albatta yozib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar, charchamanglar. Tomoqlar xo'lab, damda olib, keyin joyimizdan dars davom etamiz. Sog' bo'lasizlar.